Jamshid Arzonchidan qo'zi olib, foyda qilaman degan kelamiz uchun juda zo'r qo'zlagan. Assalomu alaykum bloger Sardor Buskanan qadrli obunachilari, sizlar bilan men Sardor. Bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Toshloqdamiz. O'sha mashhur arzonchi Jamshid agamda qo'y fermalariga yetib keldik. Bugungi video syomkamizda 4 partiya mana shu bog'iga tayyor qo'zi qo'shqochlardan tushgan. Bu qo'ylarning narxi nech pul? Dasigalar qanaqa? Yebishlar yaxshimi? Hamma ma'lumotini Xo'bolasa Jamshid aka o'zlaridan olib berishga harakat qilaman. Videoni azizlarga yetkazib turib, har doim bittadan like bosib, kanalga obuna qo'shib unutmaymiz. Yana o'ng tarafingizda obuna yoki podpisa chiqadi, shuni bir marta bosib, qo'ng'iroq tugmasini qo'ysangiz, shunda bizning kanalga obuna bo'lasiz va biz kiritib boradigan videolar sizlarga SMS tarzida borib turadi. Hurmatli obunachilar, videoni albatta oxirigacha ko'ring, qanunda biz boshladik. Jamshid aka ormang. Salomatan Sardar aka. O'zlab kiyib oldingiz? Ha, kiyib oldim mana Sardar. Charchoqlar yo'qmi endi aka? Xolosa charchoqlar yo'q. Ha, gap yo'q ekan, xudo xolosa. Charchoqlarimiz shuni telefon qilsa charchoqlar tushib ketadi. Ha, gap yo'q ekan. Xudo xolosa nomer vanlardan, ha? Xudo xolosa. Son nechta buni? Son 24 dona. 24 bosh, ha? Hammasi qo'shdan qo'zi. Kashdan qo'zi. Bular o'sha hisorlardan shekilli, ha? Ha, hisorda bitta ko'ki bor, Sardar. Bitta ko'ki bor, o'sha hisorlarni nomer vanlardan. Ko'ring hammasini. Jonlar ko'ringlar kela, xudo xolosa sizlarga. Uzun narsa. Ko'chat qo'zlar, ha? Necha yoshlar? Yoshlari 5 oy 5 yarim. 5 oy 5 yarim yoshlari? Yoshlari 5 oy 5 yarim ekan. 5 oy ustida emas, ha? 5 oy ustida mana. Son nechta dedingiz? Son 24 dona. 24 dona. Bir pochka ekan-da? Bir pochka. Bitta odam olib boqadigan. Bitta odam kuzgacha boqsa bari. Kuzgacha boqsa lekin xudo xolosa. Naslni qo'yib ular. Men qo'shadigan bo'ldim. Ularni ham videoga ko'rsatib qo'ying. Jonlar ko'ringlar. Xudo xolosa toza narsalar-a mana. Olgan odam lekin mazza qilib boqadi ekan aytganimiz mana. Jamshidga yo'ldagi berasiz uni nima? Xolosa narxlarga yo'ldagi beriladi mana. Jonlar ko'ringlar. Bular necha yil o'tgan yoshlari? Yoshlari shu 5 oydan o'tgan, 5 yarim oy, 5 oy. Shu 5 oy, 5 yarim oy mana. O'chirlar ko'ring. Bular endi trigiga nechta chiqadi? Bo'yni chiqadi. Trigiga Sardarning 30 kilodan ustida. Trigiga 30 kilodan ustida? Ha, 30 kilodan ustida. Trigiga 30 kilodan ustida. 45 kilo demak, 30 kilodan ustida. 30 kilodan ustida, ha? 30 kilo emas, 30 kilodan ustida Sardar. 30 kilo emas, 30 plus emas, 30 ustida. 30 ustida. 30 dan yoki ketaveradi, ha? Ha, ketaveradi. Yoki ketaveradi. 35, 30, 32 shunaqa. Jonvorlar ko'ringlar. Jamshidga buni narxi nech bundan? Bir joyga. Bir joyga bo'lsa Sardarbek. Ha. 1850 ming so'mdan beradi. 1850 ming so'mdan hammasi qo'chqor, ha? Hammasi qo'chqor, hammasi qisqari qo'z. Hammasi qisqari qo'z. 50 ming otishida Jamshidga bir joyga. Dastavkasi ichida 1850 ming so'mdan Samarqandgacha dastavka. 50 ming otishimiz milligini? Yo'q, 50 ming otishida Jamshidga obunachilaringizga aka. Siz obunachilaringiz bo'lsa telefon qilishib olsin, kelishtirib yo'lidagi beraman. Bloger Sardorbek us kanallar chi bizni o'dorsa narxlar kelishtirib berasiz-da? O'zlar ko'ringlar. Qo'zlar, ko'ringlar qo'zlar, akalar, xudo xolosa, layklarni bosib, obuna bo'lib turamiz, 20 ming bo'lishimizga oz qoldi mana. Polvon qo'zlar emas. Polvon qo'zlar, xudo xolosa. Endi bular donaga olaman deganlar nech bir ranzasi bor? Donaga olaman deganga 100 ming ranza saqlasa. 100 ming ranza saqladi? Dona olaman deganlar 100 ming so'm ranza saqladi, akalar. Xudo xolosa, lekin ko'chat qo'zlar mana. Vitaminlar qilib beramiz, ha? Vitaminlar xudo xolosa kelish bo'lsa, xudo xolosa, vitaminlar kelish qolsa qilib beriladi. Rasod qilmaydi ularsa, ha? Rasod qilinmaydi. Rasod qilinmaydi, olib borib bosilang bo'ldi mana. Qo'ylar ham lekin hammasi vabshu bir qora tashlab bir qora qo'ylar havas kelaveradi bitta mana shu ko'ki bor ichida mana e ko'kda ham shixvozlari bor ko'kda ham bir ko'rsatib shuni o'zini necha pulga berasiz ko'kda ko'kda o'zini ha 19 ga beramiz 1900 ga berasiz ko'k lekin chiroyli bo'ladi bo'lacha bo'ladi menga ham ko'ki yoqadi akalar xudo xolosa shoshilamiz endi ikkinchi partiya navbatda ikkinchi partiya dastaga samaranchi o'zingizda samarqandmachi o'zimda hurmatli obunachilar endi ikkinchi partiya navbatimda Hop, hurmatli obunachilar, mana endi ikkinchi partiya navbat, ikkinchi partiya shular ko'ladi Jamshidagi. Yo'q, ulardan kattaroq bo'lsa. Yo'q, ular kattaroq endi, akalardan-a? Akalar. Akalarni. Son nechta buni? Soni 15 dona, Sardar. Soni 15 dona, bir pochka. Bitta odamni olib, hammasini bir xil qilib, dumbalari yu, bo'yi, hammasini bir xil qilib qo'ying. O'zingiz terib tayyor qo'ygansiz-a? Sardar. Rasa bir. O'zingiz terib. Menga ham lekin mana shular yoqdi lekin-a? Hammasi zo'r narsa-da. Narigilar lekin juni olishardi emas-a? Yo'q, narigilar o'zi juni to'laydi. O'zi to'laydiganlarni. Ular endi yosh, ularning kattaroq ha? Yosh kattaroq. Necha oylik? 6 oylik Sardar. 6 oylik. Quroqlikka tayyor qilsa bo'ladi, ha? Ha, xudo xolosa. Xudo xolosa quroqlikka tayyor qilsa bo'ladi. To'sing oldim. Jonlar, gunlar, zotga so'ranglar, zotga ham bor. Ha, zotga o'zi mashina hammasini bo'lsa bo'laveradi. O'zi zotga bo'lsa bo'laveradi mana. Jonlar, gunlar, kela xudo xolosa. Nega? Nomer vanda mana. Nima, gunlar, nimani? Bular endi uzun gazini ham bir ko'rsatib qo'ying. 40 kilaga o'tadi, ha? Xudo xolosa 40 kilo chiqib olsa kerak. Mana shu Qashqar simjon turibdi-ku. Ha, shu shuncha. 35 kilo ustida turdik Sardar. 35 kilo ustida? Qaysi mana uni? Ikkovini ham shuning. Ko'cha deganligini. Xudo xolosa ko'cha. Mana nasllikka vabshe. Mana shu nasllikka xudo xolosa zo'yrikda shular ha. Jonlar ko'ringda. Gazini ham ko'ring. Bo'yni chiqa bo'yi. Bu 65 chiqib olsa kerak shu. 65 chiqib oladi ha. Bu yoq 30-chi bir. 65 chiqib olar bo'ylari.
Jamshidga sifat yaxshi qo'yimni ichidan sal bo'yfaka bilan ushumsan. Sifat zo'rligi. Sifat zo'r. Jamshidga bular nech million qo'yamiz aka bir joyga bo'lsa? Buni 19 2 million emas, 18 1/2 da bir joyga beraman. 1.8 million emasmda. Ha, narigilardan katta, narigilardan 18 1/2 da o'tib beraman Sardarbek. Ha. Ularni 1.8 million dan bo'lishi dastlabki qilib beraman. 50 ni olib tashaymiz, 50 ni. 10 qilish bo'lsa, xudo xolasa. 50 ni olib tashlaygin, Jamshidga qo'lingizni bir ushlab qo'ydik. Obunachilarimiz 50 ni olib tashlaydi, bir ko'rsating, ta'kidlayman. Lekin o'tgan safar endi hisobni olishdi, ulardan kattaroq ekan ular. Ulardan katta sifat. Nima deysiz, obunachilarimizga bir joyga 18 1/2 da berishadi. Yo'q, Jamshid, 50 ni olib tashlaydi, 50 mingdan nima bo'lasiz sizga? Telefon qilish bo'lsa, 18 1/2 da o'tib beraman. O'tib beriladi, ha? Xudo xolasa, telefon qilsalaring. Qayeriga o'tib beriladi, ha? O'tib beriladi akalar, lekin qo'zlarni yorib yuborishlar demani akalar. Olib turib bosilang bo'ldi. Jamshid endi bular dastiga samarangcha o'zingizda ana 5 platni. Samarangcha o'zimda Sardarbek. Samarangcha o'zlarining 5 platni. Uzoq joylar bo'lsa-chi? Kelishamiz Sardarbek. Kelishadi-ya? Uzoq joylar bo'lsa kelishadi. Xudo xolasa lekin dastiga yig'ib beringlar. Donalar olaman deganingizga nechta ransiyasi bor? Donaga olaman deganingizga 100 mingta Sardarbek. 100 ming ransiya qiladi-ya? Donaga olaman deganingizga 100 ming so'm ransiyasi bor. Vitaminlar qilib beriladi. Olib borib bosilang bo'ldi. Endi 3-chi parda endi bitta. 3-chi parda. 3-chi parda endi. Mana akalar, jonivor ko'rinay, ko'chirdilar. Endi 3-chi partiyasi-ya Jamshidga. 3-chi partiya. Buni ham o'zim shikalanib terib qo'yaman. Shikalan o'zingiz standart qilib terib qo'yasiz-a? Shunaqa Sardarbek. Obunachilarimizga yo'qolsa yaxshilardi. Bir xil hammasi Sardarbek. Bir xil standart. Buning soni nechta? Buning soni 22 ta Sardarbek. Xo'p, soni aylanib bo'lsa 22 bosh mana jonivor ko'rinay. Bosh qo'chqor hammasi. Hamas qo'chqor-a? Sog'lom olib kelmayapsizmi deyman? Jonivor ko'rinay mana. Uzunligini, gazini. Bo'yi chiqami bo'yi? Bo'yi shu 60 ustida bo'ldi. 60 ustida? Jamshidga sog'liq so'ranglar ko'p bo'lyapti, o'zi sog'lig'i ham olib kelib berasiz endi. Ha, sog'lig'i xudo xolasa endi. Zakaz qilishda Sardarbek ichida eng kichkinasi mana shu bitta bor. Mana shu kichigi? Ha, Sardarbek. Mana. Palon so'mlik sog'liq kerasizlar, uni ham topib berasiz, ha? Ha, xudo xolasa. Zakazga qarab. Zakazga qarab 20-30 zakaz qilsa topib beraman. 20-30 ta zakaz qilgan topib ham beriladi. Agar kattaroq shey qo'shqor so'raganlar, uni ham topib beriladi. Xudo xolasa, ular ham topib beriladi. Hammasi xudo xolasa zakaz qilsang topib beriladi. Jamshidga bular narx nechta bilan qilib beramiz? Bir joyga aka. Bir joyga bo'lsa Sardarbek 1750 dan beramiz. 1750 dan a? 50 ni olib tashlaydigan obunachilarimizga bir joyga. Narsa qar 50 ga olib tashlay. Men bir men tarafga ham yuring Sardarbek 50 ming 50 ham qo'shib berasizmi? Obunachilarimiz taraf bo'lay endi men aka. Bo'ladimi? Emas, danab qo'ysin. Danabligi? Yo'q, hisobga olishingizda ham vajingiz yomonlashish kerak yo'q. Qo'ylar holati zo'rligi. Xolosa ko'cha tamas, ha? Mana. Endi sorta bor narsada Sardarbek, sortiga talashlar bu. Sortiga? Ha. Xolosa telefonda kelishamizmi? Telefonda xudo xolosa yo'q qilib beraman. Xolosa yo'lda qilib beringlar, telefon qilib yuborasizlar, ha? Bir joyga olsa o'tib beraman Sardarbek. Mana shu nomeringiz xolosa obunachilarimizga bog'lanishga tayyor, ha? Xolosa shoshilamiz. Xo'p, bundan keyinga bormi Jamshidaka? Bundan keyin kattaroqlar bor. Kattaroqlar dedim, ha? 7 oylik qo'zim bor, 15 ta. Bu ham endi Samarqandcha bo'ladi sizga. Dastlabki Samarqandcha. Dastlabki Samarqandcha o'zlarining 5 platda vitaminlar qildirib beriladi. Vitaminlar dozasi qildirib beriladi. Akalar endi oxirgi partiyaga batinda. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana endi oxirgi partiyaga Jamshidaka. Ha, oxirgi partiya. Bu eng katta akalardan, ha? Eng katta akalar 6.5 va 7 oylik qo'z. O'sha dummali dummali so'ragan akalarimiz. Dummali dummali so'ragan akalarimizga mana 6.5 va 7 oylik qo'z. Dummali 5-6 kilo chiqarasiz. Son nechta buni? Son 15 dona. 15 dona, bu ham bir pachkaga. Bir pachka. Vitaminlar bo'lmagan. Xolosa bir shob bo'lmagan. Vitaminlar bo'lmagan ekan, xudo xolosa kelishib olsa qildirib beriladi. Xudo xolosa kelishib olsa qildirib beramiz. Jamshidga bular narx qanaqa endi? Xo'p, narxlar Sardarbek. Yopishtirib aytingchi. 2 million o'tib beraman Sardarbek. 2 million 100 dan? Bir joyga olsa 2 milliondan beramiz. Labizlar biz. Labizlar. Bir joy bo'lsa 2 million so'mdan, ha? Ha, bir joy. Mana dumbani ko'rinadi dumba, ayri dumba. Ketishdi, ko'rinma ketishdi. Xudo xolosa hammasi chiroyli qo'zilar mana akalar. Olib turib, yemni bersalaring bo'ldi, ha? Yemni ko'taraveradi. Ha, yemni yeyaveradi. Xotirjam ham qurolikida tayyor bo'ladi, ha? Qurolikida bor. Semiz hozir ham so'ysa bo'ladi. Hozir ham so'ysa bo'larasiz, yosh yetgan. Jamshidga hozir shular, ha? Hozir shular Sardarbek, yana bor endi ular. Yana bor. Bu qilsa o'zim video qilib beraveraman. Katta qo'y fermalardagi hali xudo xolosa qo'ylar bor. Nechta keyin hammasi bo'lib? Hammasi 150 ta keyin. 150 bosh, ha? 150 bosh. Yana kelyapti davom, ha? Davomi bor, xudo xolosa davom bor. 1-2 kunda kelar Sardarbek. Hurmatli obunachilar, xudo xolosa nomerli ekranlar bo'ladi, 24 soat aloqaga chiqarasizlar. O'sha 0797 nomeringiz, ha? Nechida boshi? 495 97 90 3lik. 495 07 97. Agar Telegram WhatsApp bor, ha? Telegram ham bor, WhatsApp ham bor. Telegram ham bor, WhatsApp ham bor. Xudo xolosa shoshlamiz, nomerli ekranlar bo'ladi. Xudo xolosa akalarimiz telefon qilsa, yana ham o'tib beraman. Musofirdagi akalarimiz yana ham o'tib beriladi, ha? O'tib beraman yana ham. Musofirdagi akalarimizga nogiron bor akalarga encha ularga arzon, ha? Xudo xolosa yo'lida Sardarbek. Xudo xolosa endi ularga arzon. Agar shoshlamizdagi nomer vanlardagi